Haydovchilar tomonidan turli huquqbuzarliklar sodir etilganda holatlar yo'l patrul xizmati inspektorlarining body kamerasiga muhrlanib bormoqda. Eng yomoni inspektorda body kamera borligini bilgan holda mayda bezorlik sodir etayotgan, ichki ishlar idoralari xodimlarini haqorat qilayotgan, og'ziga kuch yetmaydigan shaxslar kundan-kunga ko'proq uchrayotgani achinarli. Ana shunday fuqarolardan biri 1980-yilda Sirdaryo tumanida tug'ilgan N.U. ismli shaxsdir. U joriy yilning 3-aprel kuni tungi soat 00:20 da o'ziga tegishli Nexia rusumli avtomobilni mas holda boshqarib karantin qoidalariga rioya qilmasdan Sirdaryo tumanining Sindorobod suv iste'molchilari uyushmasi yo'nalishida tashkil etilgan blokpostda xizmat vazifasini olib borayotgan Sirdaryo tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi yo'l patrul xizmati inspektori Abdurauf Ismoilovni kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qiladi va o'ziga tegishli avtomobil yukxonasidan qo'liga ilingan jismni olib tan jarohati yetkazish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektoriga tashlanadi. Xizmat vazifasini olib borayotgan inspektor janjalli vaziyat chuqurlashib ketishining oldini olish maqsadida huquqbuzardan uzoqroqqa ketishga harakat qiladi. Lekin ushbu shaxs o'z jahlini jilovlash o'rniga qo'lidagi jism bilan inspektorga tegishli bo'lgan shaxsiy avtomashinaning oynalarini qasddan urib sindiradi. Chiqaman deyapman. Haydashga qiynalyapman. Nima deganingiz bor? Nima demoq? Qo'limdan jaytuv keladi. Obul gayning bilan qo'sh. Nima demoq? Kamerang ishlayapmi, bexki? Ishlayapti. Onangni qanday bo'ldi? Aka, so'kinmay, aka. So'kinaman. Xizmat olib borayotgan vaqtimda fuqaro Nexia rusumli avtomashinada harakatlanib kelib, davlat raqam belgisi 01K924FB davlat raqam belgili avtomashinada mana shu bu tomondan harakatlanib kelib, to'xtab, hech narsadan hech narsa yo'q, kurakda turmaydigan so'zlar bilan meni haqorat qilib boshladi. Shaxsiyatimga tegdi. Keyin uni tinchlantirishga harakat qildik. Tez harakatlanib, mana bu blokpostimizda tortib qo'yilgan simni uzib, harakatlanib o'tib ketdi. Orqasiga qaytib kelib, yana mana shu postga kelib, to'xtab, mashinadan tushib, haqorat qilib, xizmat faoliyatimizga xalaqit qildi. Huquqbuzarlik sodir qilishdan qaytarishga harakat qildik uni. Mashinasining orqasidan temir jism olib, menga tegishli bo'lgan tik o'rismli transport vositamni oynalarini sindirib ketdi. Huquqbuzar N.U. ismli shaxsga sodir etgan qilmishi tufayli Guliston tumani ma'muriy ishlar bo'yicha sudi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bo'yicha 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Mas holda avtomobil boshqarish kamiga yo'l patrul xizmati inspektorlarini haqorat qilish holatlari Sayxunobod tumanida ham qayd etilgan. 2020 yil 31 mart kuni soat 9:00 fuqaro SB o'ziga tegishli bo'lgan VAZ-2106 rusumli avtomashinani Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumani hududidan o'tgan A373 yo'lining 35-kilometrida harakatlanib ketayotgan vaqtida Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektori To'lanboy Normatov tomonidan to'xtatilganda mas ekanligi aniqlandi. Unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Bu jarayonlarda esa spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan haydovchi xodimlarni kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilgan. Ne sokun ben kız? Biraz. Tortmayın. Özledim ana. Ne oldu yine? Oturayım. Oturayım. Spirtli ichimlik ta'sirida go'yoki sherga aylanib o'z xizmat vazifasini o'tayotgan inspektorlarni haqorat qilgan ushbu shaxslar jazo muqarrarligini anglaganda kech edi. Chunki yurtimizda hech bir huquqbuzarlik yoki jinoyat jazosiz qolmaydi. Haydovchilarning yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan har qanday muloqoti body kameralar xotirasiga muhrlanmoqda va huquqbuzarlikning ochiqlanishida bu tasvirlar asosiy dalil bo'lmoqda. Shunday ekan, inspektor bilan haydovchining muloqoti doimiy nazoratda ekanligini unutmang.